Assalomu alaykum, O'zbekiston. Maniki aeroportga keldim. Muqdin akam bilan o'rtamizda sal tortishuv bo'lgandi. Men shuni nuqta qo'ymoqchiman. Xatolar qildim, tushundim, bir yoshlik qildim. Xudo xohlasa, o'sha sal uzoqroqda turibman. Bitta arzimas keyin sovg'a olganman. Bugun akamlar Tailandga ketyapti. Xudo xohlasa birgalikda borib, kechirim so'rab hammasini hal qilamiz. Assalomu alaykum. Saturn janoblari. Aka, xullas, bitta narsa aytmoqchiman. Men xato qildim aka, tushundim aka. Hammasini tushundim. Yoshlik qildim. Men akam yo'qligida akalik qildim, mehr berdim. Hech kim yordam bermaganda oldizga tortib ukam, san nokaut qilishing kerak, xudo xohlasa. Men seni tushundim ukam, yoningizga oldi aka. Men yoshlik qildim, xatoimni tushundim aka. Alloh kechiring. Men yana aytaman senga. Seni o'sha kuni efirda ham aytdim senga, to'g'rimi? Ukam, seni Alloh uchun kechirdim. Bunaqa umid kunlarda senga men birorta yomon gap gapirganman. O'zi o'sha kuni asabim chiqdi. Menda ham xarakter bor, senda ham xarakter bor. Nimadir bir-birimizga to'g'ri keladi. Men hozir ham aytaman, unda ham oldin ham aytganman, hozir ham aytaman. Men seni Alloh uchun kechirganman. Dalshi bos, oldinga qara, to'xtama. Umuman bunaqam yo'q. Men sizni yaxshi ko'raman, Alloh uchun. Allohdan botish kerak. Men ham Xudo xohlasa mana safarga ketyapman. Meni ham maqsadlarim bor, bilasan. Xudo xohlasa. Maqsadim yo'lda, o'shaning uchun oldinga harakat qilib ketyapman. Ham xor, behruz. Men prosta seni ham shunda borib bo'lib kelishingni xohladim, yomonligim yo'q. Endi shunaqa bo'lib qoldi. Hammaga rahmat, qo'llab-quvvatlab turinglar. Bu bolaga nisbatan yomonligim yo'q. Omadini bersin, men faqat zamin. Xullas kalom, men bitta arzimas sovg'a olib kelgandim. Tailand issiq. O'zim bormasam ham akamga. Tezda original aka. Ben yaqinda original degan narsani bildim. Yaqinda nimalar bo'ldi endi qilayotgan ishlarda. Meni ham mayli, Alloh uchun kechiramiz. Bu xatolarni qaytib qilmaydi, yoshlik qildi. To'g'ri yo'l ko'rsatib, Xudo xohlasa gazini bosadi. To'g'rimi aka? Inshaalloh. Bunaqa xato qilma ikkinchi. Nokaut mana 6-chida urushar ekan, bitta shart. 6-chida urushgan payti nokaut qilsang, keyin boshqacha gap qilamiz. Yana bitta narsa aytay. Bundan bizga bir tellik qizig'i yo'q. To'g'risi gap. Bundan bizga sizdan ringi. Faqat oldinga bos, omading. Yana bitta gap. Saturndan yangi trend hit bo'ladi. Jonim akam, tog'im akam tez kunda. Mani ikkita akam bor. Hoch Amirxon kelyapti. Bitta gul kam ekanda.